g'urbatda ul oy hajri meni pir qilibdi hijron bilan g'urbat menga ta'sir qilibdi maqdur boricha qiluram sayi visoling to tengrini bilmonki ne taqdir qilibdi taqdirdir ul yonu bu yon solg'uvchi yo'qsa kimga havasi sanbalu tatyir qilibdir bu hind yeri hosilidin ko'p ko'ngul oldim ne sudki bu yer meni dilgir qilibdir sendin bu qadar qoldi yiroq o'lmadi bobur ma'zur tut ey yorki taqsir qil